Assalomu alaykum. O'zbekiston hukumatı har yili mahalliy va respublika miqyosidagi yo'llarni ta'mirlash, ularni qayta qurish uchun million dollar mablag' ajratadi. Respublika va mahalliy byudjetdan yo'llar uchun ajratilayotgan mablag'lar har yili ko'paysa ko'payadiki, kamaymaydi. Prezident ham qaysi viloyatga borsa birinchi navbatda yo'llarga e'tibor beradi. Kerak bo'lsa o'zi rolga o'tirib, yoniga o'sha hokimni o'tkazib, o'sha abgor yo'llarni aylanib ko'radi. Biroq ana shundan keyin ham viloyatlar va tumanlarda abgor yo'llar soni negadir kamaymaydi. Nima uchun? Kerakli mablag'lar ajratilayotgan bo'lsa, buni sababi bitta. Yo'llar uchun ajratilayotgan mablag'lar juda ko'p holatlarda o'z joyiga sarflanmayapti. Korrupsiya, o'g'irlik, poraxo'rlik, saviyasizlik avjiga chiqqan O'zbekistonda bunday holatlarga xalq ko'nikib ketgan. Bugun e'tiboringizga Sirdaryo viloyatining 5 ta tumanida sodir bo'lgan bir voqeani aytib beraman. Voqea yo'l qurilishi bilan bog'liq. Sirdaryo viloyatidagi mahallalar ko'chalarini ta'mirlash, asfalt yotqizish ishlari bo'yicha bir qancha hujjatlar negativ dasturning tasarrufiga kelib tushdi. Bu hujjatlarga ko'ra viloyatning Oqoltin tumanida 6 ta, Sirdaryo tumanida 6 ta, Guliston tumanida 2 ta, Xovos tumanida 6 ta va Sardoba tumanida 1 ta, jami bo'lib 21 ta ko'cha asfaltlangan. Shu 5 tumandagi 16 kilometr 702 metrlik yo'lga asfalt yotqizilgan va bu ishlarga 8 milliard 460 million 972 ming 484 so'm sarflagani hujjatlarda ko'rsatilgan. Aslida loyihaning umumiy qiymati 8 milliard 905 million 287 ming 458 so'm bo'lgan. Va barcha yumushlarni Sirdaryo mintaqaviy yo'llarga buyurtmachi xizmati davlat muassasasi buyurtmachiligida Kamoliddin Fayz Baraka mas'uliyati cheklangan jamiyat yo'lsozlari amalga oshirgan. Albatta Sirdaryo viloyatida bu ishlarni amalga oshirish uchun talabgor firmalar ko'p bo'lgan. Buyurtmachi Sirdaryo mintaqaviy yo'llarga buyurtmachi xizmati unitar korxonasi va Sirdaryo viloyat qurilishida tanlov savdolarini tashkil etish konsalting markazi tashkilotchiligida ichki yo'llarni ta'mirlash bo'yicha tenderlar o'tkazilgan. Biroq 7 ta firma qatnashgan tenderlarda faqat bitta firma, Jizzaxning Kamoliddin Fayz Baraka MChJ g'olibi, o'sha tender g'olibi bo'lavergan. Va aynan mana shu firma hujjatlarga ko'ra 5 ta tumandagi mahallalarning 16 kilometr 702 metrlik yo'liga asfalt yotqizgan. Yo'llarga Kamoliddin Fayz Baraka MChJsi shu yilning may oyi ichida asfalt yotqizgan. Asfaltlangan yo'llarni viloyat, tuman hokimlik va boshqa mutasaddi tashkilotlarning vakillari 29-30 may hamda 3-5-9 iyun kunlari tantana bilan qabul qilib olishgan. Qabul komissiyasining xulosalari negativ dasturida mavjud. Ana endi maqsadga o'tsak ham bo'ladi. Hozir sizlarga o'sha asfaltlangan ko'chalardan olingan video tasvirlarni namoyish qilamiz. Videoda Oqoltin tumani Andijon mahalla fuqaro yig'iniga qarashli Nurli yo'l ko'chasini ko'ryapsiz. Video 19-iyun kuni tasvirga olingan. Shu ko'chaga asfalt yotqizilgan desa ishonasizmi? Xuddi shunday aziz tomoshabin, Nurli yo'l ko'chasi 29-may kuni tuman qabul komissiyasi tomonidan ko'cha asfaltlangan deya qabul qilib olingan. Aslida esa ko'cha asfaltlanmagan.
Endi esa Sirdaryo tumanidagi Baxmalsoy ko'chasini ko'ryapsiz. Qarangki, bu ko'chani ham Sirdaryo viloyati hamda Sirdaryo tumani mutasaddilari 30-may kuni ko'cha asfaltlandi deb qabul qilib olishgan ekan. Siz ko'rayotgan video 19-iyun kuni tasvirga olingan. Siz asfalt ko'ryapsizmi? Men ko'rmayapman. Sirdaryo tumani Baxmal mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Nurli Diyor hamda Qanoat ko'chalarida ham asfalt yo'q. Qabul komissiyasi bu ko'chalarni ham 30-may kuni ko'cha asfaltlangan deb qabul qilib olgan. Oqoltin tumani mahallalarining ko'chalarini ko'ryapsiz. 19-iyun kuni tasvirga olingan videolarda tumanning Ahillik mahalla fuqarolar yig'inidagi yoshlik, ijodkor, Sebzor, Oqterak ko'chalarini changib yotganini ko'rib turibsiz. Sanab o'tilgan ko'chalarga may oyi ichida asfalt yotqizilgan ekan va bu haqda qabul komissiyasining xulosasi bor. Xulosa bor, lekin asfalt yo'q. Sirdaryo tumanidagi Baxmal mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli qabriston yo'lining 1100 metri asfalt qilingani haqida qabul komissiyasining 30-maydagi xulosasi bor. Biroq ko'rib turganingizdek, qabriston ko'chasiga asfalt yotqizilmagan. Bu video 19-iyun kuni tasvirga olingan. Mana shunaqa gaplar. Ko'chalar asfalt qilinmagan, lekin qabul komissiyasi yuqorida ko'rsatilgan ko'chalarni asfalt bo'lgan deb qabul qilib olgan. Negativ dasturi yo'llarni qurgani aytilayotgan Kamoliddin Fayz Baraka MChJ rahbari bilan bir necha marotaba bog'lanishga harakat qildi. Lekin MChJ rahbaridan javob kelmadi. Keling hozir o'sha qabul komissiyasi tarkibida kimlar borligini ko'rib chiqamiz. Demak, asfaltlanmagan ko'chani asfaltlandi deb qabul qilib olganlar ro'yxati bilan tanishing. Qabul qilish komissiyasi raisi Sirdaryo viloyati mintaqaviy yo'llarga buyurtmachi xizmati bosh muhandisi Abdumo'minov. Asfaltlanmagan ko'chalarni qabul qilib olganlar ichida komissiya raisi o'rinbosari, yo'l qurilish ishlarini nazorat qilish Sirdaryo viloyati hududiy bo'lim inspektori Temirov ham bor. Komissiyaning 6 nafar a'zosi ham bu soxta hujjatga miq etmay imzo qo'yib berishgan.
ishni topshirdi degan joyda Kamoliddin Fayz Baraka MCHning rahbari Kamoliddin Rahimjonovning imzosini ko'ryapsiz. Undan ishni qabul qilib olganlar esa tuman obodonlashtirish boshqarmasi boshliqlaridir. Ana endi aytingchi, Sirdaryo viloyat hokimining xabari yo'qmi bu o'g'irlikdan? Viloyat prokurorichi, Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bexabarmi shunda? Asfalt qilinmagan ko'chalarni asfaltlandi deya soxta hujjat qilingani haqida negativ dasturiga ma'lumot yetib kelgach, Sirdaryo, Qoltin va yana boshqa tumanlardagi ko'chalarga shoshilinch ravishda texnikalar tashlangan va asfalt yotqizish ishlari boshlangan. G'alati holat. Avval qabul komissiyasi bajarilmagan ishni bajarildi deb qabul qilib oladi-da, keyin o'sha ishni bajarishga komanda beriladi. 3-renessans deganlari shumikin. Bu voqeada meni bir narsa o'ylantirdi va tashvishga soldi. Nahotki o'sha qabul komissiyasining 10 nafar a'zosi ichida birortasi ham nega bunday qilyapmiz? Axir bu jinoyat-ku. Bajarilmagan ishni nega imzo qo'yib qabul qilib olyapmiz? Men bunga qarshiman demabdi. Indamay imzosini qo'yibdi. Mushuk bekorga oftobga chiqmaydi-yu, bular o'zini imzosini shunchaki qo'yarmidi? Ishqilib, mana biz muammoni olib chiqdik. Marhamat janob prokurorlar, o'rganib chiqinglarchi, buning ortidan nimalar chiqar ekan. Vaziyatni kuzatib boramiz.